Башорачы Ванге, 2001 елді. Вангелия Пандеева Гуштерова. Дүниеда машхур болген башорачы. У 1911 ел 31 январ күні Македонияның Струмица шахарчасыда дехқон ойласыда дүниеге келген. Ванга 12 яшлигида Чангли гырдобге қолып кетеді. Ва оғыр жарохат олады. Оқыбатта унин козы ожиз болып қолады. Бақытсыз хадисидан соң у башарат қылыш хусусиятиге эге бола башлайды. Ванга 2-чи жахон урушы йиллари жанг майдонлардан кимлар омон қайтишини аниқ башарат қилиб, кенг оммага танилди. Шунингдек башарачи дунё hayotiga oid ko'plab bashoratlar qildi. U o'z davrining yetuk shaxslari, siyosatchilar, yozuvchilar, faylasuflari bilan uchrashdi. Tadqiqotchilar uning bashoratlari 85% aniqlik bilan sodir bo'lishini aniqlashdi. Bunday ko'rsatkich juda yuqori hisoblanadi va Vangani buyuk bashoratchilar safidan mustahkam joy egallashiga sabab bo'ldi. Vanganing amalga oshgan ayrim bashoratlari 2001 yilda AQShdagi egizak binolarga uyushtirilgan terrorchilar hujumi, sobiq ittifoq tuzumining qulashi, 2-chi jahon urushida Germaniyaning mag'lubiyati, Chernobyl, AESda sodir bo'lgan halokat, Indira Gandining suiqasd oqibatida o'ldirilishi, AQSh prezidenti Jon Kennedyning suiqasd oqibatida o'ldirilishi, Muammar Gaddafi hukumatining ag'darilishi. Kerakaki nechta ishlatgansiz? 3ta ishlab. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kena akamlar rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadiga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldi akamlar. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar. Chechen urushining yakuni, sobiq ittifoq rahbari Leonid Brejnev vafotining aniq sanasi, o'z vafotining aniq sanasi. Vanganing yaqin va uzoq kelajak haqida qilgan ayrim bashoratlari. Musulmonlarga qarshi olib boriladigan harbiy harakatlar oqibatida Yevropa aholisi kamayib ketadi. Energiya olishning yangi usuli kashf etiladi. Insonlar hayoti yaxshilanadi. Mamlakatlardan biri Venera sayyorasiga kosmik kema uchiradi. Muzliklar erishi oqibatida dunyo okeanining suv sathi ko'tariladi. Vanganing bashoratiga ko'ra 2043 yilga kelib Yevropa davlatlarida musulmonlar hukmronlik qiladi. Bu holat Yevropa iqtisodiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Insoniyatni rivojlanish va barqarorlik kutadi. 2046 yilda olimlar inson a'zolarini yaratishning uddasidan chiqadi va xasta a'zolarini yangisiga almashtiradi. Mazkur usul tibbiyot sohasida eng samarali usulga aylanadi. O'sha davrning o'zida yangi texnika va qurollar kashf etiladi. 2066 yilda AQSh musulmonlarga qarshi urush olib boradi. Yangi turdagi qurollardan foydalanish oqibatida yer iqlimi o'zgaradi. Yevropada havo harorati pasayib ketadi. 2076 yildan 2084 yilgacha bo'lgan davrda dunyoning ijtimoiy, siyosiy va iqtisodiy tuzumi o'zgaradi. 2088 yilda yangi kasallik paydo bo'ladi. Ushbu kasallik oqibatida inson bir necha kunda qarib ketadi. 2097 yilda yangi kasallikka qarshi dori kashf etiladi. 2100 yilda sun'iy quyosh barpo etiladi. 2130 yilga kelib suv osti shaharlari quriladi. Begzod Musurmonov tarjimasi.